Mana shu zo'r narsada o'zi bilasan, yoshligimda ko'p yerdim-da buni. Sasachka bo'ladi, sasachka. Zo'r narsa. Ha, men zo'r. Mana hozir yetib turdim mashina oldim, magazinga chiqib keling. Nimaga birovni olib kelasizmi? Ha, shuna oldim. Shuna magazinga chiqib keldim. Keling, olib kelasizmi, arab olib kelasizmi, ichki birini olib kelasizmi? Kallang bormi? Ichkilikni tashlagan kim bo'yi? Rostmi? Ha, hamma biladi kim bo'yi, ichki tashlagan kim ichkilikni. Birov bo'ldimmi, ikki birov bo'ldim, qachon tushunmayapman. Yo'q, ey. Nechta bo'ldi? Endinga 3 kun bo'ladi. 3 kun? Endinga 3 kun bo'ladi. Qancha muddatga? Hozirgi kunda e'tibor bersangiz, aksiya degan narsa juddayam bir rivojlanib ketdi-da. Qayoqqa bormang, shu yozuvga ko'zingiz tushadi. Misol uchun bir kiyim do'koniga kirsangiz, yozib qo'yibdi, bizda aksiya. Agar bitta futbolka xarid qilsangiz, ikkinchisini tekinga qo'shib beramiz. Yoki bitta turuska xarid qilsangiz, ikkinchisini shuna tekinga qo'shib beramiz. Ko'p joyda shunaqa. Tasavvur qiling, hamma yoqda shunaqa bo'lsa, shunaqa aksiya bo'ladigan bo'lsa, raddomda zo'r bo'lar ekanda. Ota xursand bo'lib kelyapti, farzandli bo'ldim deb. Bir payt doktor ham chaqaloqni olib chiqib, "Attes, maladdes, o'g'ilcha muborak bo'lsin, o'g'ilchani oling qani" desa, ota ham xursand bo'lib, "Rahmat" deb o'g'ilchasini olib ketyapsa, shoshmay qaq ketyapsiz. Ikkinchisini olmaysizmi? Bizni xotin bitta tuqqan. Yashang, sizni xotiningiz bitta tuqqan. Lekin bizni hozir aksiya ketyapti. Buni katta qilib yozib qo'yamiz. Bitta tuqsa, ikkinchisini tekinga beramiz. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, men uylanmagan bo'ydoq yigitlarga zo'r bo'lar ekanda. Tasavvur qiling, to'y kuni kuyov o'rtada o'tiribdi. Ikki chetida ham kelin. Chap tomonda ham, o'ng tomonda ham. Kelinlarning bittasi oq libosda, bittasi qizil libosda. O'sha qizil libosdagisi aksiya. Yozib ham qo'yishibdi katta bantikka aksiya deb. Zo'r bo'ladi. Shuning uchun hurmatli bo'ydoqlar, sabr qilib turinglar. Mana shu aksiya bo'lgandan keyin sekin-sekin uylansa bo'ladi. Ha nima? Zato bitta xotinni puliga ikkita xotin bo'ladi. Yaqinda ayollar xayoli degan kitobda o'qidim. Unda yozilishicha erkaklarning 80% qismi puldan iborat bo'lishi kerak ekan. Qolgan 20% qismi yo mehrdan emas, muhabbatdan emas. Qolgan 20% qismi plastik kartadan iborat bo'lishi kerak. 80% naqd pul, 20% plastik karta. Bog'chada ikkita bog'cha opa gaplashib turganmishda, birinchisi ikkinchisiga qarab, "Voy, salomat opa, nima uchun ozib ketdiz?" desa, salomat opa ham, "Bilasiz-ku, bir oy otishga deydim. Otishga shunaqa ozib ketdim. Lekin mana kelib oldim, endi semiraman. Yeb ichar endi yaxshi bo'ladi, bog'chada xudo xolasa. Yana oldingi o'sha 100 kilolik holatimga qaytaman, o'rgiling." Hech kimga gapi o'tmaydigan boshliq. Nargiza, bitta kofe damlang, hozir chiqib o'zim olib kelaman.